Assalomu alaykum aziz muxlislar. Anchadan beri muxlislarning iltimosiga binoan o'sha direktimga ham, Telegramga ham ko'pchilik o'sha anchadan beri yozishotdi. Shu sportchi bilan intervyu qiling, shu sportchi bilan video qiling deb ko'p so'rashgandi. Shuning uchun mana bugun chaqirdik. Bu yigit Zubayra Tuxugovga vazib tashab, ko'pchilik e'tiboriga tushgan, keyin o'sha yaqinda qozog'istonlik o'sha erki bo'lan taktarga vazib tashab Qozog'istonda borib, o'sha bir qozog'istonlik sportchini oktagonda yutib keldi. Undan keyin yana ham qiziqishlar ko'payib ketdi. Shu TikTokda deyarli 500,000 podpischikka ega bo'lgan va Instagramda o'zi umuman internetda juda mashhur mashhurga aylanayotgan yosh sportchi Yulduz Odilxon MMA gamiz bilan mana bugun chaqirdik, taklif qildik. Hozir suhbat qilamiz. Juda ham ko'p savollar kelgan, juda ham men o'zimga ham qiziq bo'lgan savollar bor. Muxlislardan kelgan, hammasini hozir so'raymiz. Avvalambor Odilxon, xush kelibsiz. Suhbat uchun, intervyu uchun kattakon rahmat kelganingizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Salomatsizlar. Aziz muxlislar, xabaringiz bo'lsa, Ukrainada boshlangan urush sabab yaqinda Rossiyani to'liq monetizatsiya o'chirildi YouTube'dan. Shu sabab bizani bugun sport jamoamiz ham ancha qiyinchiliklarga uchradik, chunki bizani asosiy moliyalashtiradigan shu YouTube'dan tushadigan monetizatsiya pullari edi. Shu sabab bizani ashaddiy muxlislarimizga, har doim kuzatib boradigan muxlislarimizga murojaat qilmoqchi edik. Kim qo'ldan kelgancha yordam berib, bizani qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsa, rekvizitlarni karta, Sberbank, Uzcard, Visa nomerlarimizni qoldiramiz. Kim bizani kuzatib boradigan bo'lsa, muxlislar bo'lsa, kiringlar, qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Bu bizani keyingi faoliyatlarimizga ancha yordam bo'ladi, keyingi videolarimizni chiqarishimizga va sifatni tushirmasligimizga ham ancha ko'mak bo'ladi. Shuning uchun sizlarga murojaatim, ashaddiy muxlislar bo'lsa, qo'llab-quvvatlashda aynan hozirgi damda bizga qo'llab-quvvatlashinglar juda ham muhim. Shuning uchun hammalarga rahmat aytaman oldindan va videoni ko'rishda davom etamiz. Zubayra Tuxugovga vizit tashlaganingizdan keyin boshlangan bu narsa. Men o'sha paytda siz janglaringizni ko'rmagan edim. Endi nima deydi, O'zbekistonda o'zi umuman Zubayra Tuxugov bilan jang qiladigan inson o'zi bo'lsa, u уже hammani ko'ziga tushgan bo'lardi-da. Mana siz o'shanda Zubayra Tuxugovga vazib tashladingiz. Bunga sabab nima bo'ldi va o'zingizni Zubayra Tuxugov bilan teng ko'rasizmi? U bilan haqiqatan jang qila olasizmi? Bu shunchaki o'sha qanaqadir piar uchun qilindimi bu narsa? Avvalambor savol uchun rahmat. O'zi eng birinchi Odilxon MMA deganda ko'pgina odamlarning xayoliga keladigan savol shu desa ham bo'ladi. Zubayra haqida. Ha, shunaqa. Endi bitta narsada, bu narsa deylik, xatomiz bo'ldimi yoki yutug'imiz bo'ldimi, bilmadim-u. Misol uchun sizda farzandingiz bor-a? Farzandingiz kelajakda katta chempion bo'lib, men Habib bilan jang qilaman desa, siz nima deysiz unga? Yo sen noto'g'ri qo'yasan, u bo'l deb turib ruhiyatini sindirib tashlaysizmi? Liboy O'zbekistondagi MMA jangchisi Conor bilan, Habib bilan, Zubayra bilan jang qilishni ichida niyat qiladi. Faqatgina meni deylik xatoim, deylik qo'shtirnoq ichidagi yutug'im, o'sha narsani baralla ommani oldida aytdim. Kelajakda u yerda nima deyilgan? Misol uchun oktagonning ichida. Zuba, когда-нибудь мы встретимся с тобой в октагоне, иншааллах. Bir kun kelib jang qilishni istayman degan mazmunda ichimizdagi bor narsalarni aytganmiz. U narsa internetda bizga ozgina bo'lsa ham mashhurlikni olib kelgan. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bukmeker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga Uzcard orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar Omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Birinchi ustozim Said Azim aka degan inson, Bo'ka tumanidan Turon yakka kurashi bo'yicha murabbiyim. Men u inson haqida hech aytmayman, hech aytmaganman. Endi hozir aytishga vazmojit bo'lgan ekan, imkoniyat bo'lgan ekan. Birinchi Turon yakka kurashi. Men kimdir hozir misol uchun janglarimizga qarab, bu
bu prosta shouni yaxshi ko'radigan yigit yo'q. 2016 yil Turonga kurashdan Ukrainaga yo'llanma olganman jahon chempionatiga. Nu juda ham katta miqdordagi summa. 10 milliondan oshiq, o'sha paytdagi 10 milliondan oshiq summa so'ralgan. Endi biz oddiy qishloq sharoiti bo'lgani uchun imkoniyatni topa olmaganmiz. 2017 yilda Malayziyaga yo'llanma olganmiz. Unda ham misol uchun bunaqa katta miqdordagi pul topa olmaganimiz uchun bora olmaganmiz. Ruhiyat sinib qandaydir bir nima desa bo'ladi. Sportdan ko'nglimiz sovib ketayotgan vaziyatda Izzatullo Sharipov degan namanganlik ustozimiz bor. MMA bo'yicha mutaxassis, juda ham ko'p chempionlar chiqargan o'sha inson bilan endi uni ham tarixi o'zini qisqacha qilib aytib ketadigan bo'lsak, o'sha inson bilan tanishib, o'sha insonga har kuni yozardim, menga bo'y bering, men jayin qilay. U paytda endi hozirgi daqiqa misol uchun sharoitlarini tushunmaganmiz, ya'ni qanaqa raqibni ko'rib chiqish, raqibni darajasi, gonorar deganlar setka, setkaga chiqsam bo'ldi. 2016, 17, 18 u yillar O'zbekistonga MMA sporti kirib kelmagandi. Hali omma, xalq bu narsa haqida shunchaga ega emasdi. O'shanda olib borgan Qirg'izistondagi turnirga. Raqibimiz kuchli edi juda ham. Shu paytgacha jang qilgan soperniklarimiz orasida eng kuchlisi edi. Husniddin Ergashev, Husniddin degan yigit. Endi chiroyli g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lganmiz. O'shandan beri shu sportni ichidamiz. Shunaqa gaplar. Sportga kirib keldingiz, Qirg'izistonda jang qildingiz. Lekin hozir o'zingizda ham mana shunaqa ligalar bor, mashhur ligalar chiqib keldi. Har xil nima deydi, organizatsiyalar bo'ldi, musobaqalar bo'ldi. Sizga ham bir-bir men o'zim ham ko'rib turaman, vizit tushib turadi. Shunaqa ligalarda bolalar aytadi, kelsin men. Endi baribir ko'zga ko'ringandan keyin baribir vizitlar ko'payadi-ku. Men o'zimga ham o'tib qolsak, aka Odilxonni chaqiring, kelsin, mana men uraman deydi. Shunaqa vizitlar ko'pmi sizda? Unaqa vizitlar bir kunda ikkitasini ham, uchtasini ham ko'radigan vaziyatlarimiz bo'ladi. Endi bilmadim, hozirgi gapni balki xuniga eshitdilar, mevali daraxtga tosh otiladi deymiz-u, lekin bilmadim. Maqsad o'zimizdagi o'sha vizit tashayotgan yoki atrofdagilar bilan emas, yana ham yuqorilarga chiqish, yana ham bilasizmi, bitta narsa, qisqacha narsani aytaman, juda ham kommentariyani o'qimasdim. Faqat yomon gaplar, faqat negativ fikrlar. Oxirgi jangimizdan so'ng qaytaga negativ fikr qidiradigan bo'lib qoldim. Hammasi omad, gazini bos, otangga rahmat, juda ham chiroyli jang bo'ldi, mehnatdan to'xtama. O'shanda boshida mana shunaqa internetda biroz shov-shuv bo'layotgan jarayonda umuman hammasini to'xtatishga ham xayolimizga kelgan shu narsalar, lekin xudoga shukur mehnatdan to'xtamadik. Qandaydir ustozlarimizni fazirishkasi bilan mana hozir ozmi ko'pmi yaxshi fikrlar ham ko'payib qoldi. Men o'zi sizni ko'tarilib borayotgan jarayoningizda qatnashmaganmanda. Misol uchun endi ko'pchilik sportchilar, ko'tarilgan sportchilar o'sha yoshlardan ko'tarilayotganda hamdan birga ishlaganmiz, nimalardir har bitta etapini eslay olamanda. Siz bilan mana yaqinda o'zi muomala qilish boshladik. Birinchi marta ko'rishganimiz ham o'sha Donald Qayumov to'yida ko'rishdik, lekin gaplashmadik. Keyin o'sha ZOTVda Oktagon ligasida birinchi marta ko'rishib gaplashdik. Uje mashhursiz, odamlar bor, muxlislar tanishadi, obunachilaringiz ham ko'p. O'sha noldan Odilxon MMA bo'lishingizga o'sha sababchi bo'lgan vaqtlar, omillar nimadan keltira olasiz? Nima sizni Odilxon MMA qilib tanitib berdi? Chunki men o'zim ham bilmaymanda, ya'ni bu muxlislardan ba'zi muxlisligingizni tanitganda o'sha aytiladigan gaplarda. Birinchi navbatda avvalambor Allohim bizni yaratgan Allohim sababchi. Nimaiki bo'lishiga Allohim sababchi. Ikkinchi o'rinda onam, ota-onam. Dadam unchalik sportimga qiziqmaydi-yu, chunki travma olishimdan boshqa jarayondan qo'rqadi, lekin onam doim aytadi, nimaiki yo'nalishni tanlasang, o'sha yo'nalishda birinchi bo'l deydi. Erka Bulan bilan jangda ham o'sha O'zbekistonda g'alaba qozonib ketgandan keyin o'sha yigit, sen shuni urishing kerak bolam. Misol uchun ona bolasini bunaqa janglarga chiqishiga qara olmaydi boshqa deymiz-ku, lekin onam uddalashimga ishonadi. Ikkinchi o'rinda onam. Uchinchi o'rinda ustozlarimiz, ya'ni o'sha qashqadaryolik insonlar, qo'qonlik insonlar, namanganlik insonlar, katta-katta ustozlari, yo'l-yo'riqlari. Internet tarmog'ini
o'rgatgan insonlardan biri, ko'pchilik kutmaganda bu narsani. Juda ham o'sha ham o'zbek sportiga namuna, men uchun trik afsona Bobur Qurbonov kecha Murodov professional ligasida asosiy jangda g'alaba qozongan Bobur aka bo'ladi o'sha Zubayraga tashaladigan Vizov jarayonini ham shu inson bilan maslahat qilganmiz. Hech kim edim, hali hech kim tanimasdi ham. Hali endi bitta ikkita jangga chiqamizmi, yo'qmizmi? Shunaqa jarayon, lekin o'sha inson juda ham internetda popularni bo'lsa ham javob bergan, qaytargan, chunki ma'lum bir uruvenga chiqishimizni qandaydir sezgan inson bo'ladi. Demak, o'sha internetda tanishingizga Bobur Qurbonov qanaqadir hissasini qo'shgan. Juda ham katta. I Qo'qondan Shohruxbek degan do'stimiz bor. MMA degan kanal bor-da, Telegramda juda ham katta kanal. Endi hozirga kelib turib, endi misol uchun xafa bo'lmang-u, MMA kanallari juda ham ko'payib ketdi. Instagram, Telegram, YouTube kanallari. Hali O'zbekistonga MMA rasman kirib kelmasdan oldinoq bu Telegram kanali bor edi, MMA kanali. O'shandagi Shohruh ismli yigitga e'lonlarda tashab turardi. Nimaiki bo'lsa, o'sha inson podjoshka qilardi. Umuman O'zbekistonda Qo'qon xalqi juda ham nima desa bo'ladi, o'zimizdan chiqayotgan insonlarni ko'tarishga harakat qiladi. Shunaqa gaplar. Endi o'sha oxirgi Qozog'iston o'sha Qozog'iston ligasi, Oktagon ligani O'zbekiston turniriga keladigan bo'lsak, men tushunishim bo'yicha o'zi avvalambor Erkak bo'lan Toktar bilan siz jang qilishingiz kerak bo'lgan. Lekin ularda o'sha Sotvaldiyev bilan revansh bo'lgan. Keyin siz o'sha yerda vazifa tashlashingiz kerak edi, chiqib chiqarishmadi. O'sha yerda nimalar bo'lganini o'zingiz mana aytib bersiz. Bu jangi tarixini. Bu jangni tarixi o'tgan yili avgust oyidan boshlanadi. Avgust, sentyabr oylaridan boshlanadi. Qancha bo'ldi mana, yarim yildan oshib ketdi daje. Erkak bilanga vizit tashlaganimizga deyarli bir oy ham bo'lmadi. Bu kimdir o'ylashi mumkin, popularni bo'layotgan odamga prosta hype ishlayapti. Bu narsani boshi o'sha avgust sentyabr oylaridan boshlanadi. Birinchi marta o'sha Oktagon liga bilan shartnoma qilishimiz. Dubaydan Dilshodbek Umirov degan akamizni, bokalik deb akamizni podjoshkalari bilan, o'sha insonni tashabbuslari bilan Oktagon liga bilan, qolaversa O'zbekistonda yagona bo'lgan Underdog Managerski sport kompaniyasi bilan kontrakt qilishimizga sababchi bo'lgan inson. Ular aytishgandi, birinchi o'sha kontrakt qilayotganimizda mana bizda aktyor, bloger, jangchilar ham bor. Erkak Bulan Toktar, siz vesiz kichkinaga o'xshaydi, keyinchalik balki kamarga ham jang qilishingiz mumkindir deb. O'shanda daje niyat qilgandimki, noyabr, dekabr oylari armiyadan, harbiy xizmatdan kelgan paytlarimiz Dilshodbek Umirov akamiz bilan jang qilish kerak bo'lgan. Dito akamiz qo'rg'asidan jarohat olganda kim bilan jang qilish kerak? Erkak Bulan bilan. Erkak Bulanni Dito bilan Erkak Bulan bo'lish kerak. Xuddi shunday. Jang ikkalasini jangi bo'lishi kerak bo'lgan. Dito aka jangdan 2-3 hafta oldin qo'rg'asidan juda ham qattiq jarohat olgan. Jang qilaman deganda endi biz ukalari, endi meni oila a'zoyimda bu inson, meni tug'ishgan akamdan ham yaqin. Tug'ishgan akam bo'lganda, menimcha shu akamday, Dito akaday bo'lgan bo'lardi. Aytayapmiz, yo'q, kerak emas. Nima 50-50 vaziyat qilish kerak emas. Jarohat bilan chiqish bu yaxshi narsa emas. Yo'q, chiqishim kerak. Atkaz qildirtirdik bir amallab. Lekin Erkak bilan istoriya qo'ygan. Bir hafta qolganda Dito degan brat bo'yda atkaz qildi, endi boshqasi bilan tushyapmiz deb kulib. O'shanda bir qadadim, to'xta dedim. Akam o'rniga men chiqay. Xo'p. Undan keyin Abdulaziz do'stimiz bilan Toshkentda bo'lgan jarayonda Abdulaziz mani do'stim edi, yaqinim edi. U odamni ustidan g'alaba qozondi. Chiqib turib, men jang qilaman, o'zi men jang qilishim kerak edi san bilan deb chiqmoqchi bo'lganimizda Yigitali Mamajonov, showmen akamiz endi toshlar ochish niyatim yo'q u. Avvalambor bu inson ham o'zbek yurtdoshimiz, omadini bersin. Shu inson chaqiruv qildilar. Oktagonni yonidan turib bizni qilgan video murojaatimizni odamlar hype, PR deb turib, battar toshlar otib tashladi. Ishonishmadi daje. O'shandan keyin o'zi
24-da o'tgan oyda 24-mart kuni Oktagon ligada ilk jangimizni o'tkazdik. O'sha jang bo'lmaganda ham Amerika bilan menga berishardi. Shunaqa sharoit, shunaqa imkoniyat bor edi. Liga bilan yaxshi edim. Lekin men ligadan iltimos qildim 24-ga menga jang beringlar. Bir oy, bir yarim oy oldin jang beringlar. Har kuni ham yozardim. Menejerlarimizni, Parviz aka, Farux akalarni kuniga yozardim. Kuniga telefon qilib, aka jang bering, jang bering. Jang berishdi. Eldar Aydarov degan yigitni berishdi. Juda ham kuchli sapernik. Men o'ylayman, liboy joyda aytaman, erki bulandan ham daje kuchli edi. Fizikasi ham, stoykalari ham. Biz o'sha insonga nastroy qildik. O'sha inson uchun tayyorlandik. Bir oydan, bir yarim oydan oshiq tayyorgarlik, ya'ni qaysi ma'noda? Tinimsiz trenirovka emas, unga qarshi taktika deymizmi? O'sha insonga nastroy qilgandik, biramanlab, to'g'risini aytsak. Bo'ydan bir kun oldin atkaz qildim. Sababi esa vis qila olmagan. Xo'p, 1-2 kilo bo'ladigan bo'lsa, razinsa hech narsa emas, jolti bilan chiqsin, sarkarchka bilan desak, u 76 kilo dedi. Biz 71da dagor bo'lgan, 76 yu 700 qancha. Atkaz bo'ldi. O'ylandik, juda ham bir katta ruhiy tushkunlik berdi. Bo'yi deb nastroy qilib kelganmiz. Atmen bo'lyapti. Prosta tek qaytadigan bo'lsak, vijdon yo'l qo'ymaydi. 3ta, 4ta, 5ta, 6talab saperniklar berishyapti. Bu yerda bizga bir inson yordamga keldi. Qashqadaryodan Umka Koach, ya'ni Umid aka degan inson. Juda ham kuchli mutaxassis MMA bo'yicha. O'zini juda ham ko'p shogirdlari bor. Avvalambor o'sha inson meni kuzatayotgan bo'lsa, assalomu alaykum. O'sha insonga bergan saperniklarini jo'natdim. Bergan saperniklarini jo'natdim. Aka, buni berishyapti chechendi. Nima deysiz? Aka, bunaqa ishlash kerak. Yana sapernik beryapti liga. U bilan bunaqa ishlash kerak. 4 ta 5 ta variant tashlagan. Oxirgi tashlagan variantida to'xtadik. Misol uchun menga qolsa, bergani bilan urushaman. Misol uchun o'zimiz darajamizga yaqin nimani berishadi liga ham. Aytgan ko'rsatmalardan chiqib ketmagan holda imkon qadar jang qilishga harakat qildik. Tasirda ochib ketmasam bo'lmaydi. Tasirda ochib ketmasam bo'lmaydi. Ko'pchilik oxirgi jangni ko'rganlar, sen slabiysan, sen erki bulandi yuta olmaysan bu darajangda degan insonlar. Men bu narsani o'zi aytmoqchi emasdim. Menimcha ko'pchilik tushunsa kerak bu narsani deb o'yladim, lekin kommentimda 1-2 ta omi insonlar ko'payib ketdi. Men endi mana shu narsani aytaman. Agar Ditto akadan ham olib tashladi erki bulandi. Ligani maqsadi erki bulandi ko'tarish. Ochiq aytish kerak bu narsani. Zvezdasi kuchli sapernikni bermaydi unga hech qachon. Ditto akaga bermoqchi edi. Ditto akani chiroyli treniruvkalarini, o'sha nastroyini ko'rib, Ditto akaga berishmadi. Humoyun Ibragimov, Oqqo'rg'onlik Humoyun Ibragimovga ham variant edi, veslari ham. Uni ham oxirgi janglarini ko'rib, unga ham berishmadi. Tasavvur qiling, oxirgi sapernigim misol uchun sportsmenni kuchsizi bo'lmaydi, lekin nisbatan kuchsizroq edi oxirgi sapernigim Oktagon ligadagi. Boshidanoq yorib tashlaganimda erki bulandi menga berisharmidi? Sport degani faqatgina ur, tep, yiqit degan narsadan iborat emas. Ozgina bo'lsa ham kallani ishlatish kerak. Agar men chotgina nastroy qilib o'shani yorib tashlaganimda erki bulandi menga berishmasdi. Shuncha sayi harakatlar, shuncha endi berishdimi? Erki bulandi berishdi. Erki bulandi tiliga destva qildi. Jang qilaman dedi. Endi jang bo'ladimi? Albatta jang bo'ladi. Mana shu jangni kerak bo'lsa nima deydi? Hayolimdan ketmaydi. Har kuni tun mana shu jang uchun nastroy qildi. Xo'p, qattiq agan erki bulandi nokaut. Ko'rdik buni sotib oldik. Chuqur nokautga uchratdi. O'zbekda orqa shapaloqni endi yeb ko'radi. Shunaqa. O'ziz shu endi aktyor deymizmi, sportchi deymizmi, shu inson bilan jang qilishga tayyormisiz? Albatta. Albatta tayyorman. Taktika qanaqa bo'ladi? Asosan kurashganmi yoki stoyka ham ko'ramiz? Narsani aytishimiz xato menimcha. Tayyorgarlik bo'ladi. Tayyorgarlik bo'ladi. Albatta. Lekin hozir ikki frontga bo'lingan odamlar, muxlislar bittasi aytadi, kuchli bo'lgan Odilxon nokaut qiladi deydi. Bir xil aytyapti, Odilxon uni yotqizib oladi, 9000 deb ochko bo'yicha yutadi deydi. Kim bo'lgan bo'lishi mumkin. Jangda bitta zarba hal qiladi hamma narsani. Bitta zarba hal qiladi. Jismoniy tayyorgarlikda obligatsiyani zo'r qilamiz. Endi bitta narsani aytib o'tib ketish kerak. Ko'pchilik shu yerda xato gapirding dedi. Mikrofonda gapirganimda ximiyasi haqida gapirdim. Sport deganda ximiya o'zi qilinishi kerak emas. No, lekin ximiya mana misol uchun oddiy misol o'zingizlar solishtiringlar. Oldingi janglarda massasi qanaqa edi, hozir splashnoy massa qanaqa? Bu toza ximiya. Oktagon ligada ximiya tekshirilmaydi.
Endi vesimni ko'tarishim kerak. Mani yurishim 67, 68 mana shunaqa. Jangda 66 da juda ham bir kuchli turnir bo'ladigan bo'lsa 61 da tushib yurganman. U esa hozir oxirgi bo'yda ham oktagonga chiqqanda ko'rdinglar 90 kg'dan oshiqroq vesim. Endi hech bo'lmaganda 75 dan yuqori bo'lish kerak vesim. O'shanda qandaydir juda ham yaxshi jarayon bo'lardi. Menimcha 1-2 oy bor. 1-2 oydan keyin albatta bu jang bo'ladi. Men bor vujudim bilan bor fikru hayolim shu jangda. Aha, endi nima deydi? Bu jangga o'zi men Etos qozoni o'sha Erkin Bulandni ko'tarish uchun unga mos raqibni berishyotdingiz. Xo'sh, siz ham bunda o'rganib chiqib Odilxonni bu yutolayotgan deb berishmayaptimi-ki? Ular qanaqa baholashyapti sizni imkoniyatlaringiz? Baribir bu Qozog'iston ligasi, Qozog'istonlik yulduz, ularga baribir yulduz kerak. Xuddi UFC'ga Konor kerak bo'lgandek, ularga ham hozir taktar kerak. Misol uchun, men ko'rdim, u 200 mingta podpischisi bo'lgan, obunachisi bo'lgan, o'rtacha like 10 mingta bo'lgan. O'sha jangdan keyin har bitta like 50 mingtaga chiqdi. Haqiqatan Qozog'istonliklar ichida hozir mashhur. Shunaqa top turganda ular baribir yutib qo'yadigan, yutqizib o'sha taktarda yutib qo'yadigan sportchiga berishmaydi endi adekvatni o'ylasa. Hozir sizni qanaqa hisoblashyapti, nima deb o'ylaysiz? Balki sizni imkoniyatlaringiz o'ylab, ularda ham baribir specialistlar bor. Siz emotsiyaga berilmayapsizmi? O'zi bir maslahatlashdingizmi murabbiylar bilan? Unga ko'chga tashladim dedingiz, qaysidir raqiblaringizni. Erkin Bulan bilan jangingiz haqida mana shunaqa mutaxassislar bilan hech maslahatlashdingizmi murabbiylar bilan? Endi sport yaxshi tushunadigan insonlar bilan. Bitta sirni ochaman. O'zi sport ichidagi kichik siyosat desa ham bo'ladi bu narsa, lekin aytilishi kerak. Balki oldinlari misol uchun shunaqa jarayon bo'lishi mumkin. O'zimizning huquqimizni yoki ustozlarimiz, boshqa huquqimizni balki bilolmagandimiz. Lekin hozirgi jarayonda, hozir mana Underdog menejerskiy kompaniyasi bilan shartnoma qilganmiz. Unda juda ham kuchli mutaxassislar ishlaydi. Farux aka degan, Pariz aka degan, u insonlar faqatgina maqsadi o'zbek sportchilarini ko'tarish va o'zbek sportchilarini haq-huquqi bo'yicha himoya qilish. Bitta narsa, Erkin Bulan balki kuchli bokschidir, lekin uni yutsa bo'ladi. Unga qarshi faqatgina chiroyli tayyorgarlik va kuchli psixologiya kerak. Shu narsalarni amalda ko'rsatishga harakat qilamiz. Endi ligani maqsadi uni ko'tarish bo'lgani bilan bizni ham ortimizda podarka insonlar turgani yo'q. Endi bu temada sal uzoqlashib yana bir jangingiz haqida savollar kelgan. Men o'sha o'zim ham bu jangni ko'rdim. Lekin adashmasam bu ham Ohangaronli bir inson menga yozdi, o'zimga Telegramga shunaqa aytib berdi, tavsiyalar berdi. O'sha Ohangaronda bo'lgan jangingizda Razo deb adadiz nokaut qildi adashmasam, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha bola bilan sizlar ko'chada urushib qo'yansizlar. O'sha yerda qattiq qurilishda ishlayotgan bola bo'lgan, sizlar urushib qo'yansizlar-da, ketdi deb olib kirib, ringda urushgansizlar Ohangaronda. Shu gap rostmi? Yo'q. Ohangaron emas, Oqqo'rg'on. Ha, Oqqo'rg'on deyapti. U bola bilan lichna oldindan do'st edik, Umid degan bola bilan. Endi nima desa bo'ladi? Qirg'izistonlik raqibimiz kelishi kerak bo'lgan. 3 kun oldin jangda atkaz qilgan. Meni oyog'imda travma bor. Bir oydan keyin sen bilan ko'rishamiz. Menga raqib yo'q. Trenerlar guruhpasiga endi trenerlarimiz boshqalar tashlagan Odilxonga mash. Odilxon, mana shu vesda sapernik kerak deganda, mani tanisa ham, mani oldinlar yaqinim bo'lgan bo'lsa ham, men chiqaman degan u yigit. Men chiqaman degan. Asli voqea mana shunaqa bo'lgan. Men chiqaman degan, shota men hurmat qilishni yaxshi ko'raman sapernikimga face to face jarayonida. Lekin ko'rgan bo'lsangiz, face to face ham, ya'ni ham qiziq bo'lsa keyinchalik ko'rsatib o'taman. Boshidanoq kepkalarni olib qo'yib, izdivatsaq, tep forib, mana shunaqa qanaqa qilib bu do'stlik jarayoniga xiyonatda qandaydir. O'shaning uchun lichna kelishmovchilik kelib chiqqan. O'sha jangda oydinlik kiritganmiz hammasiga. U demak o'sha jang jarayonida urushib qo'yasizlar. Undan oldin urushib, jangdan ketdingda urushamiz. Jangdan oldin menga sapernik bo'lib chiqqan o'yinchi. Yo'q, o'sha shu jang bo'lib, jangga kelishingizdan oldin
Bu koçda buluşup olmayan mı değil o kadar? Ya, ona kadar yok. Koçda buluşup oldu, kegene ringe kadar, adama ringde buluşardık. Ona kadar halatma mı geldi? Ya. Demin mangezal başlayalım. Endi hozir siz internetda hali sport faoliyatingiz o'sha pikiga yetmagan bo'lsangiz ham internetda mashhurlikka aylandingiz, o'sha mashhur o'sha yulduzlikka aylanyapsiz endi. Moliyaviy tomonlama oladigan bo'lsak, hozirgi mana shu holatingizda o'zingizni to'liq ta'minlab, nima deydi, o'sha internetda pul topish imkoni bo'ldimi yoki hali sportchi nima desa bo'ladi, sal yulduzlikka aylanib pul topa olmaydimi? Yoki siz topasizmi? Mana shu savol. Bilasizmi, to'g'risi bunaqa savol bo'ladigan bo'lsa, onam javob bermasligimni xohlagandi. Chunki Allohga shukr, qornim to'q, ustim but, hammasi yaxshi, hammasi zo'r. Lekin moliyaviy jarayonga keladigan bo'lsak, misol uchun men katta gapirish emas, boshqa emas. O'zim ustimda yaxshi ishlasam, janglarim, mana raqamlar, faktlar aytsin. O'zim ustimda yaxshi ishlasam, yaxshi jismoniy tayyorgarlikka ega bo'lsam, Liboy bergan saperligi bilan bemalol qiyna olaman o'sha odamni. Shunchaki ozgina mana shunaqa nima desa bo'ladi. Poddershka beradigan inson bo'lsa, endi oilada katta farzandman men. Mashg'ulot o'taman kichkina shogirdchalarga, kichkina yigitlarga. Bu ham bir katta bir zavq, ishimni yaxshi ko'raman. O'sha yigitlar bilan ishlab, o'sha shogirdlar bilan ishlab jismoniy tayyorgarligimga hali ham hozirgacha ham yetarlicha imkoniyat to'g'risi bo'lmayapti. Ya'ni qaysi ma'noda ish orqaga tortib turibdi. Har bitta bola bilan ishlash kerak. Bu yerda 50 ta bola bor, 60 ta bola bor. Har bittasini psixologiyasi bilan, har bittasi bilan ishlash kerak. O'zimga vaqt, imkon topilmay qoladi. Bitta narsa, o'zi kechirsin u. Agar gazini bos, mana men senga qalqon. Omadingni bersin. Gazini bos. Bu yoqdan xavotir olma deydigan inson bo'lsa, bo'lib tashirdim. Eng o'sha kerak bo'lsa, nimaga qo'yib qo'yayman mana shu narsani, mana shu gapimni. Agar gazini bos deydigan inson bo'lsa, men ko'p narsani oqlagan bo'lardim. Vaqt ko'rsatadi, xudo xolasa. Endi o'zimiz uchun o'zimiz harakatdamiz, ota-onamiz bor, Allohga shukr. TikTok'ta 500,000 obunachiz bor. TikTok'ta o'zi qanaqa finansiy pul topsa bo'ladimi yoki reklamami yoki qanaqa TikTok o'zi pul to'laydimi? TikTok men uchun muqaddas. TikTok ko'pchilik yomon ko'radi, boshqa qiladi, lekin chiqishimizga sababchi bo'lgan biz endi katta-katta saytlarga reklama bera olmaganmiz. Biz endi televideniyalarga chiqishga imkonimiz yo'q. Bizi deb tortadigan insonlar bo'lmagan. Mana shu TikTok narsalarimizni qo'yib yuborganmiz. Nimaiki yutuqlarimiz bo'lsa, kamchiliklarimiz bo'lsa, nimaiki maslahatlar yoki qandaydir fikrlarimiz bo'lsa, TikTokga qo'yib yuborganmiz har doim. Mana shu TikTok tarmog'i yaxshi ko'raman. Haligacha ham, misol uchun Instagramga qaramasam ham, YouTubega qaramasam ham, TikTokga narsalarni tez-tez qo'yib yuboraman. Bu yerdagi insonlar, TikTok platformasi, TikTokdagi videolar men uchun hammasi qadrli. Sport faoliyatingizga qaytadigan bo'lsak, siz 66 kilogrammda jang qilasiz, hozir adashmasam to'g'rimi? Shunaqa. Lekin bo'yingiz pastligi hisob qolgan holda ham nima deydi? Atletikchi forma bo'lmagani uchun ko'pchilik sizni 61 kilolik sportchini ko'rayapti, deb endi mutaxassislar. 175 jangchilar. Pastmas o'lmaganmi? 175 ga. Endi ba'zi siz bilan teng sportchilar 61 da ham jang qila oladi. Chunki siz atletikchi, anu muskulli ishib ketgan sportchi emassiz-da, ozon va bo'yingiz ham juda baland bo'lib ketmagan, misol uchun 61 ga tusha olasiz. Lekin adashmasam Erkin bilan To'xtar bilan jang qilish uchun vazningizni oshirib olasiz. 5 kiloga ko'tarmoqchiman. Bu qanaqa taktik xato bo'lmaydimi? Osilsang balandtorga osil deydi. Eplay olsak uchamiz. Agar endi ko'rsatmasin u. Mag'lubiyat bo'lgan taqdirda ham men juda ham chuqur-chuqurlikka tushadigan vaziyat bo'lmaydi. Bu sport. Kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Yemagan jangchi jangchi emas. Lekin men o'zimga shunaqa nima qilaman har doim. O'zimga beradigan motivatsiyam shu, lekin bu jangda yutishim shart. Besimi kerak bo'lsa ko'tarib, kerak bo'lsa
Mana shu yigit yutib O'zbekistonga nimalarga qodir ekanligini isbotlamoqchiman. Endi siz so'rashingiz shart emas, men aytib ketishim kerak oladi. Maqsadim rahmatli O'zbek sportini yorqin namoyandasi Murod aka Xonto'rayevni o'rinbosari bo'lish kerak bo'lsa. O'sha insonday kamida o'sha insonday darajalarga yetishi kichkinalikdan niyat qildik, o'sha insonga havas qilib katta bo'lyapmiz, xudo xolasa. Yoshimiz endi 20 da. 21 ga kiramiz. Xudo xolasa, büyük maqsad yo'lidan og'ishmasak, har xil bir o'tkinchi g'oyalar, o'tkinchi chalg'ituvchi narsalarga berilib qolmasak, maqsad shu, maqsad UFC ko'tarilish. Bu ichki jarayonda kichkina-kichkina bizib tashlagan ular bilan ochaklashib o'tirishmas. Barcha vizib tashlaganlarni aytdingiz. O'zimizcha O'zbekiston ichida qaysi sportchilarni, misol uchun o'z vazn kategoriyasini oladigan bo'lsak, qaysi sportchilarni kuzatib borasiz? Qaysi sportchilar bilan balki jang qilishni xohlagan bo'lardingiz? Bormi shunaqa sportchilar? Albatta, O'zbekistonda ichida jang qilishni bilmadim, lekin Murodov ligasiga o'xshagan nufuzli turnir bo'ladigan bo'lsa, juda ham katta musobaqa bo'ladigan bo'lsa, agar mabodo o'zbek bilan jang qilishga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, Qo'qonlik Humoyun To'xtamurodov bilan jang qilish istagan bo'lardim. Ya'ni qaysi ma'noda? U ham o'zbek, akam nima desa bo'ladi? O'zbekiston bitta bayroq ostida jang qilamiz. Lekin bu shunchaki niyat, shunchaki mabodo bir kun kelib o'zbek bilan jang qilishga to'g'ri kelib qoladigan vaziyat. Agar u narsa chempionlik kamari uchun bo'ladigan bo'lsa, xuddi mana Bobur Qurbonov va Shohasan Mirzamatov o'rtasidagi jarayonni o'zi, xuddi o'zi bir kun kelib qachondir shaxsiy adovatim yo'q insonga salomatligimiz bor, yo'q emas. Faqat kena shu inson bilan jang qilgan bo'lardim. Humoyun To'xtamurodov bilan. Shunaqa. Lekin xavfli sportchi. Men ham xavfli. O'zi bu jang haqida o'zi bilan gaplashib ko'rmaganmisizlar? Yo'q. Bu narsani ko'rib turib, balki u inson nesimaganday qilib kular, boshqa qilar. Bu taklifmi o'zi yo vizibmi yo shunchaki? Yo'q, shunchaki ichimdagi narsa. Men hozirgi jarayonimda bu insonning darajasidaman deya olmayman. Biz endi chiqib kelayotgan sportchilar. Bu qandaydir unga qo'pol qilib aytganda qichqirib tashlab qo'yish emas. Shunchaki siz savol berdingiz, O'zbekistonda VSizda jang qilgan bo'larmidingiz deganda, misol uchun o'sha Humoyun To'xtamurodov bilan vaqt kelib, qachondir, balki 5 yildir, balki 3 yildir o'zimizni o'sha turnir juda ham bir chempionlik kamari uchun ketadigan jarayonda bo'y bo'lishi mumkin. Maz bilan bir 6 oy oldinmi yozishgandim. O'sha payt Valijon Shamsiyev bilan ishlayotdik, tinnovkalarni kuzatib borayotdik. O'zimiz qo'ldan kelgancha o'sha Valijon Shamsiyev sport tomonlama, sportchi tomonlama xalqqa tanitib, o'sha sportini tinnovkalarni ko'rsatib, jang qilib bermoqchi bo'ldik. O'sha nimasiga chiqdim. Valijon Shamsiyev bilan jang qilasmi desam, aka, men hurmat qilaman, odam bilan urushmayman dedingiz. Bunga sabab nima? Endi bu zarbalari qattiqlik qiladimi, nima deb o'ylaysiz? Kim u Valijon? Valijon Shamsiyev aktyorligini, qiziqchi narsalarini qilib yuraversin. Endi hamma o'zini yo'nalishida bo'lgani yaxshi. Kim u Valijon? U nima deydi? Aktyorlar bilan gapirsangiz bo'ladi u gapingizni, yo boshqalar bilan Valijon Shamsiyev deysiz. Qanaqadir bir prikolchik bilan tushib, ya'ni bu qanaqadir promotor bo'ladi deb o'ylaysizmi, boshqa deysizmi? Men bilmadim, Valijon deganingiz u hozir hazillashyapsiz deb o'ylagandim o'shanda. Hozir ham sekin gap boshlayapsiz, odam hayron. Bo'ladigan odamni gapiring, to'g'risiz. Lekin Valijon Shamsiyev o'zi sportdan ko'tarilgan inson, karatedan ko'p qator O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni bo'lgan, Amerikalarda jang qilib kelgan bu inson. Shunaqa deganmiz. Zarbalari qattiq. Boshqa savol bo'lsangiz. Valijon Shamsiyev mavzularni yopadigan bo'lsak, yaqinda trend bo'lgan, ko'rgan bo'lsangiz, Qo'qonlik Abbosxon degan bokschi paydo bo'ldi. Jigarimga tekkizolmadim. Jigarimga tekkizolmading. Kuni kecha shunaqa hozir muhokama ketyapti, Mahmud Murodov ligasini aytganingiz uchun, u ham Mahmud Murodov ligasi bilan hozir muhokama ketyapti. Mahmud Murodov ligasida MMA'dan jang qilishi mumkin bokschi Abbosxon.
Shunaqa vizplarga qanaqa qaraysiz siz? Bokschi MMA ga o'tsa, MMA-chi boksga o'tsa, va Abbosxon haqida fikringiz? Abbosxon haqida. Men to'g'risini aytsam, oshirib yuboradi u bola. Oshirib yuboradi, juda ham nima deydi. Ko'pchilik odamlarni uje chakasiga tegadigan jarayon. Agar o'zini nimaga qodirligini ko'rsatib, to'g'irlab keta olsak-ku, xo'p. Agar mana shu katta gapirish bilan qolib ketadigan bo'lsa, menimcha bilmasam, saperligi Bekzod Maladets bo'ladi. Bo'ldi ko'ksida, akajon. Bekzod Abbosxonga keladigan bo'lsa, oshirib olayapti, chotim, uchat yo'q. To'g'ri, men lichna tanishman u bola bilan. Yozib turaman, o'sha qilaman. Endi jang deb gapirdingiz, endi u qanaqa bo'lar ekan? U MMA qoidalari bo'yicha men bilan tushishga rozi bo'larmikan? Bu ham bir qiziq jarayon. Misol uchun raqibga past baho berish kerak emas. Hech qachon. Bu ojiz odam qiladigan ish, o'ylab qarasa. Lekin nima desa bo'ladi? Valijon Shamshiyevdan yaxshiroq variant-ku. Menimcha MMA'da urushmaydi u bola. MMA'da urushmaydi. Demak, siz bu bellashuvda Bek tomondasiz, Abbosni klublarni ortiqcha deb hisoblaysiz. Yo, ikkalasiga ham omad, ikkalasi ham o'zbek. Lekin Abbos aytgandek, men kibrlanmayman dedi-ku. Kibr yo'q. Kibrlanmagan shu bo'lsa, ukam, kibrlanganingni deb ko'radigan bo'lsa, qanaqa bo'lar ekan. O'zi MMA ga o'tsa, jang qilgan bo'larmiz Abbosxon bilan. MMA ga o'tganda albatta, bergan saperligi bilan, lekin yuttosh bilan chiqqan u qiziq emas u narsa. Undan ko'ra O'zbekistonimiz bayrog'ini yuksaklarga chiqaraylik. Misol uchun u ham o'zida misol uchun mashhur. Mana imkon qadar o'zimni auditoriyam oldida jarayon. Qo'shni ko'rganlar, o'l demaydimi? Undan ko'ra kuchliroq qo'shni boshqa saperniklar bilan mirovoy urvenga chiqqan yaxshiroq menimcha. To'g'ri, menga sapernik farqi yo'q. Hamma shunaqa deydi, lekin men shaxsan fikrim, ming zo'r bo'lsa ham baribir chetdagilar bilan jang qilgan yaxshi, bayroqni ko'targan yaxshi. Bir bayroq ostidagilar bir-biriga mush ko'targandan ko'ra. Endi o'zingizni faoliyatingizga keladigan bo'lsak, keyingi jangingiz qachon bo'ladi? Jangingizni yana qachon ko'ramiz? O'zi umuman Oktagon ligasi bilan shartnomangiz qanaqa? Oktagon ligasi bilan kontraktimiz 1 yilda kam 3ta jang qilishimiz kerak. Endi baribir ham bu narsa ham unchalik jarayon emas, baribir menejerlar bilan kelishgan holatda bo'ladi haqiqatda jarayon. Keyingi jangimizni Oktagon ligada emas, may oyida bo'ladi. Qaysi ligadaligini hozircha sir. Endi har bitta biz bilan bog'liq yangiliklar, har bitta jarayonlar baribir Instagramimizda. Xudo xolisa bir chiroyli janglarimiz bilan, chiroyli jarayonlar bilan sizlarni zeriktirmasdan bu yog'ini juda ham bir chiroyli olib ketishga harakat qilamiz xudo xolisa. Xullas, aziz muxlislar, mana sizlarni talabingizga binoan Odilxon MMA nomini olgan, o'sha Instagramda Odilxon MMA deb nomlangan ukamiz Odilxon bilan mana intervyu qildik. O'zingizlar eshitdinglar. Juda ham bu intervyu chiqqandan keyin hali har xil gap-so'zlar ko'payadi. Humoyinga vizib. Endi vizib bo'lmasa ham baribir muxlislar shunaqa yetkazib beradi. Humoyinga vizib, Abbosga vizib, Erkabolanga vizib. Endi nima desa bo'ladi? Intervyuni chiqargandan keyin darcha ko'ramiz nima bo'lishini. Так что sizlarga ham kattakon rahmat. Bu videoni qo'ldan kelgancha tarqatinglar. Odilxonni o'sha Instagramda kim obuna bo'lmagan bo'lsa, Instagramga kirib Odilxon MMA profiliga obuna bo'linglar. TikTokda qanaqa edi? TikTokda nomi TikTokda ham xuddi shuni. Odilxon TikTokda ham, Instagramda ham Odilxon MMA. Va sizlar bilan biza bugun sport, xudo xolisa kuzatib boringlar. Keyingi intervyularni yana ham qiziqarliroq qilib olib borishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.